Assalomu alaykum barchalarga, kunlar yaxshi o'tsin. Bizning navbatdagi xizmatimizni Amirsoy shundoq yon bag'rida joylashgan Mont Inn deb nomlangan dam olish maskani bo'lib o'tadi. Bu yoqda bizning xizmatimizni qudalarimizdan kutib olib, yaqinlarni jamlangan holatda tug'ilgan kun bo'lib o'tadi. Joylarimiz terrasa qismida bo'lib o'tadi. Inshaalloh, juda ham zo'r joy chiqadi. Xudo xohlasa, bu yerda dijeylar bo'ladi. Свет li yoqinlar, juda ham zo'r atmosferada. Mehmondorchilik, xudo xohlasa. Juda ham zo'r joyga joylashgan ekan. Shundoq tabiat yon bag'rida, havolar вообще zo'r. Shahardan 10 gradus разница qilar ekan. O pastda летний кухня si bor, mana bu yerda kichkina домик lari bor, mana bu yerda oilaviy kelsak, kichkina xonalar qilib qo'yilgan ekan. Basseynlar bor, yosh bolalar uchun, kattalar uchun. Hamma narsa sharoitlar joy-joyida ekan, borku, mashalloh.